Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi videomizda biz shinalarni markirovkasini to'liq sharhlash haqida gaplashamiz. Shinalardagi markirovkalarning asosiy qismi mana bu sonlar hisoblanadi. Eng kerakli qismi bu sonlar nimani anglatadi? 185 shinani eni, ya'ni kengligi. 75 bu shinani kengligidan, ya'ni enidan 75% tashkil qiladi demoqchi. Ya'ni 185 bu 18,5 sm ga teng bo'ladi. Shinani eni 75 uni balandligi. Bu balandligini chiqarish uchun 185 mm'ni, ya'ni 18,5 sm'ni 0.75 ga ko'paytirishimizni o'zi kifoya. Bu taxminan 14 sm'lik platformaga ega bo'lyapti. Keyingisi R. Bu radius degani emas, bu radial balon turini bildiradi. Bu R harfini o'rniga D bo'lishi ham mumkin. Ko'pchilik buni radius deb o'ylaydi. Bu radial balon ekanligini anglatuvchi belgi. 14 bu disk diametri, ya'ni shinani ichki tomoniga disk tushishini, o'sha 14 diskka tushishini anglatadi. Keyingi belgi 89 va T. 89 bu bitta shinaga tushadigan maksimal og'irlik indeksi bo'lib, bu bilan hozir mana jadvalda tanishib chiqishingiz mumkin. 89 bizda hozir 580 kg, ya'ni bitta shina 580 kg bo'lgan yukni ko'tarish imkoniyati daligini bildiryapti. Bu yerdagi T harfi bo'lsa, shinalarning maksimal tezligi, ya'ni maksimal darajada ko'tara oladigan tezligi. Biz bu parametr bilan bitta o'sha shinalarda maksimal darajada yurishimiz mumkin bo'lgan tezligini bilib olishimiz mumkin. Ya'ni 190 km/soat tezlik T harfini bildiradi. Xo'p, bu nima degani? Ishlab chiqaruvchilar maksimal tezlikda bir necha soat davomida yurganda ham shina normal sharoitda ishlashini ta'kidlaydilar. Ya'ni 190 km/soat tezlikda. Hozir siz mana bu quyidagi jadvalda shinalarning og'irlik ko'tarish indeksi va tezlik indeksi bilan to'liq tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bu balonning yonida joylashgan hozirgina ko'rsatilgan belgilar orqali solishtirib ko'rishingiz mumkin. Shina tanlashda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan asosiy omillardan yana biri bu mana shu to'rtta son bo'lim. Bu shinani ishlab chiqarilgan yildan dalolat beradi. Boshdagi ikkita son bu hafta, ya'ni yilda, bir yilda 50 hafta bo'lsa, bu 21 haftada ishlab chiqarilgan. Keyingi ikkita son bo'lsa, uni ishlab chiqarilgan yili, ya'ni 2020 yilning 21 haftasida ishlab chiqarilgan. Bu shinani yo ikki tomonda bo'ladi, yo bir tomonda bo'ladi. Hozir bizning qo'limizda turgan shinada faqatgina orqa tomonda mavjud ekan bu narsa. Xo'p, agar ikkala tomonda ham bo'lmasa, bu shina pandelka shina hisoblanadi yoki quyma shina hisoblanadi. Bu yili nima ahamiyati bor? Masalan, rezina, ya'ni kauchukdan tayyorlanadi shina. Buni yil o'tgani sayin uni elastiklik qobiliyati va shunga o'xshash imkoniyatlari susayib, kamayib boradi va masalan 5 yildan o'tgandan keyin shina o'zi 50 ming probeg urmasidan titilib ketadi tishlari, ya'ni gullar titilib ketadi. O'shaning uchun iloji boricha yili yangi shinani olishni tavsiya qilaman. Keyingisi mana bu yozuv, ya'ni maksimalni load va maksimalni pressure, ya'ni maksimal darajada yuk ko'tarish qobiliyati va maksimal darajada ko'tara oladigan havo bosimi. Bu 300 kpa yoki 44 psiga teng deb yozilgan. Keyingisi dot deb boshlanuvchi bu son ishlab chiqaruvchini kodlangan adresi va sertifikat nomeri. Keyingisi M plus C, ya'ni bu shinani loy va qorda ishlatish mumkinligi to'g'risidagi belgi. Tubeless, ya'ni kamersiz, bez kamer balonligini bildiradi. Steel belted radial, ya'ni temir simli radial balon degan tarjimani beradi bu. Keyin shinani yoniga katta qilib yozilgan ism bu ishlab chiqaruvchini nomi bo'lib, keyingisi VP1 bu uni ishlab chiqarish modeli. Ko'pchiligi to'g'ri bo'lmasa kerak, shinalarda mana bunaqangi sariq, ko'k yoki qizil belgilar bo'ladi. Bu belgilar nimani anglatadi? Bu belgilar sariq belgi shinadagi eng yengil joy, ya'ni buni diskaning eng og'ir joyiga, ya'ni sasok yoki pindel qo'yiladigan joyiga qo'yish kerakligi. Bu ko'k yoki qizil belgida beriladigan joy bo'lsa, shinani ulangan qismi bo'ladi. O'zi hamma bilsa kerak, bu hamma shinada bor. Ulangan qismi, ya'ni eng og'ir joyidan dalolat beradi. Bu belgilar shinani montaj qilish davomida juda ham kerakli hisoblanadi. Yana ko'pchilik e'tibor bermaydigan narsaga
sizlarni e'tiborlaringni qaratishdaman. Masalan, 185, 75, 14 bilan 195, 75, 14 ning balandligi bir xil bo'ladimi? Ya'ni bir xil balandligini hisoblasak bir xil bo'ladimi? Yo'q. Bu 75 nisbat bo'lgani uchun 195, ya'ni 19,5 santimetrdan olingan 75 santimetrlik uchun u shinani balandligi ham bir ozgina farq qiladi. Demak, 185, 75, 14 bilan 195, 75, 14 ikki xil balon. Balon xarid qilib turganda albatta shu narsalarga e'tiborli bo'lishlaringizni so'rab qolamiz. Quyidagi jadvalda siz O'zbekiston yo'llarida ommabop hisoblangan mashinalar uchun eng optimal balon razmerlarini ko'rishingiz mumkin. Xursandmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.